Men dünyanı nima kıldım dünya uzunurken bulsa Kalbim tilka para bular onam kuzudanam bulsa Men dünyanı nima kıldım dünya uzunurken bulsa Kalbim tilka para bular onam kuzudanam bulsa Kuzlarımga karab kalin nima can bolam desa Otam devletim, onam cennetim Otam devletim, onam cennetim Cümley cehanım uler, baktu kemalim tiler Cümley cehanım uler, baktu kemalim tiler Assalomu alaykum, hurmatli azizlar. Biz Naymon qishlog'ida Iqtidor ko'chasiga tashrif buyurganmiz. Bu yerda Islomiddin akamizni 50 yosh tavallud ayyomlari bilan yubileylaridan tabriklab qo'yamiz. Birinchi galda o'g'illari Feruz akam, Rossiyadan Xitoyga shu yerdagi farzandlari Husan akam, Zaynab opam, Fatima opam, Ikroma opam nomlaridan. Xitoyga akalari Nizom akam, mehribon turmush o'rtoqlari Shahnoza opam nomlaridan ham tabriklab qo'ysak bo'ladi. Kiramiz, ajoyib bo'lgan sovg'a salomlarni topshirib qo'yamiz. Mehringizdan yashnab yuraman. Mağrur kadem taşlab yüremem Dünyada en teberrük insan Dedesiz yaş küremem Aramlarım küslerin yapayı Yaningizge yügürey çapayı Kinin bir bar bağrınge basayı Dedesiz ne yaş küremem Kadringizni bilmegenim bar Aytganingiz qilmaganim bor Kechirimlar so'rayman takror Dada sizni yaxshi ko'raman Jon dadam mehribon dadam So'zlarida mehribor dadam Kamtargina pokisor odam Dada sizni yaxshi ko'raman Jon dadam mehribon dadam Dada sizni yaxshi ko'raman Assalomu alaykum, hurmatli xonimlar va janoblar, barchangizga xayrli kech Barchangiz mana shu joyda bo'lgan koshonada ko'rib turganimizdan bag'oyatda xursandmiz, mamnunmiz Albatta hurmat va ehtiromlar bugun kechamizning sababchisi bo'lgan Islomiddin akamni davraga taklif qilandim Gulduroq qatsaklar bilan birgalikda Assalomu alaykum Islomiddin aka tavallud ayyomlar muborak bo'lsin tug'ilgan kunlar ellik bahorlari sizga muborak bo'lsin bugun aynan sizni tabriklash uchun tashrif buyurdik Bugün sizga Rossiya diyorlardan alangali salomlar, sog'inchli salomlar. Mehribon o'g'lingiz Feruz akam bir boladan ajoyib sovg'a salomlar berib qoldi. Qolaversa shu yerdagi farzandlaringiz Husan akam, Zaynab opa, Fatima opa, Ikroma opa bilan albatta hayotdagi sirdoshingiz bo'lgan turmush o'rtog'ingiz Shahnoza opa. Qolaversa shu yerdan keyin bor ekanlar Nizomjon akam nomlaridan ham sizni tabriklayman. Birinchi galda albatta sizga ajoyib bo'lgan sovg'a salomlar bilan tashrif buyurganmiz. Dünyadaki en aziz neymat bölgen Büyük Allah dolanın kalamları düşürürken Kur'an-ı Kerim, Joy Namaz, Tasvirler aynen siz için Kulduraz, Tasvirler'le kalabalığı bu arada Keçirimler Süleyman takrar Dadasızlı yaşı Bunu çap koştuk, bunu da koştuk, bunu da koştuk Ellik bahorlar, ellik yoshlar, yubileylaringiz muborak bo'lsin. Sog'u salomat bo'lib yuring, mana shu farzandlaringiz, qizlaringiz, o'g'illaringiz nomidan tabriklayman. Har doim sog'u salomat bo'lib yuring. Yuzingizdan, ko'zingizdan tabassum almasin. Qalbi hammasi emas siz uchun ajoyib bo'lgan esdalik materiallar bor. Albatta buni ham gulduroq qatlaklar bilan qabul qilib olasiz. Shukrlar.
رحمت یعنی برمان جوی بگم خوشتی دمدن ایز ببانه بسیم ساق و سلامت بولی خلی بخم از این از سام دنکه من شو قرار سمتن تیر جانکه انچه تیرون زدگی خانم دارمز که تشریف بیرسنگیز بزنن اویدن از استونه بولگه قبلنگ آخماز تریر کل خانمز بولگه بدن بزرگوان تولد ایونه توگه این کلنه البته اوتا جانمزگه برین چی گرده بولن رحمت لرمزی یکیزم بویسنگیز نمانگه سبب اکی اوتا جانمز مناشو یوشگه چه بزرد باقم کتا قلدن براودن کم خمدن خد دویم بزرد باشمزن بلند کتر بیروشمز اچون اوتا جانمز میخرد قلدن بیکارگه مناشو یکی یوشگرده بیکارگه بزرد اوتامزن یوزرگی اچه تشمده بیکارگی سوچرگی اق تشمده خمس بزرگی تشکشمز بلن بولا جانلارم برانده باشده بالده ده باشده ایگلی بخمسده اوتا جانلارم تونکو میخرد خلدلن ایده اونان ارباشدگن وقتلارمز گیلده ایده بزرگ اشلیمز دادمز بیومز تو ده سولت دکت دوسنلر خند ویم سان بوسنلر سلامت بوسنلر البته اونا جانو بلن خوش اقلیشنلر چرا اگر مبزاران یکنسنلر دیم سیزگی بل بلدان اجایی سوما سلامدن بیرگنلر البته سام دنکه تولگه این اجایی بوگن تولتن استگی شامن دفل بوچن مزای یخش دنکنن ایز بون یندر خمسای نمدت یم دیبو کولده شده بابی سیز اچون اجایی بوگن تولتن استگی من افتا تولگه شامن نیو خون بیرمان حتو که تولتن استگی هم بچه پردلنی سیز اچون اجایی دنکنن نیو بوگنلر این یاشت دلگرم یاشت یادت کلاسز خدا خوخلصه کلگوسی تغلگه اکولا دیزگیچه این دیگفت بخورنه دیزگیچه اویلگه هم بچه یاشت دلگرم دیزگیه یه چشه سفگه هم بیتما خوگم میزمونلر میزمونلردن خدا خدا خرش برمز مرکومن سیز اچون اجایی بگن کنلر بولیگم باشم یا سر بولن خدا جمعیم دن مرخمت خب اوزده بولیسیز خدا خب مرخمت اگر اینگز قلم نگنم با کچرم در سرای من تکرار ندا سزن یخش کنم با بچه‌ها از جای بگن تولر بو بوله گوسن گرده گه جای تولر ده سر بوله ده خود جای تولر از نامو ده اول خود بوله سن سینی بر بر زهرم یه بسی قدرس زنی شکرم قدر اینگز نبول مگنم با اکل اینگز قل مگنم با کچرم در سرای من تکرار قدرس زنی شکرم رحمت جوی بگن ترونلر خل بغلر دیل بغلر مباره بسن ساق و سلامت بولی البته خل بو خمسی مز حالا شو فضلنیز ایتلکی که چما همه لر بلن بر بابر گردش چکنده سامتنه که همه لر بر دیگر بده گرد نایت ایتلکی تدام سام بسنده سلامت بسنده خوش آمان بسنده دو کتاب بلنده بگر گرد چکنده البته خل دایم سام و سلامت بسنده هیچ اوزده یا ایتان نیمست دادم سیزنی یخش گورمز دید هیچ ایتوال میمز لیکن دادمز دید چونمز دن ارتق یخش گورمز البته حتی که منو شو پرزلنیز ایتوال مگن لگردن خواز گیاسو پویگن اکن در سیز جانکم البته ایتوال که ارتا جانم دید تولد ایام نرگه تغلگه کلرگه اوزم بودم نیمم ارتا جانم دید اوزم کچام لد یوزدن اوپم تبریک دید نیمم شو سبب نید قبلگ آخامز گه اویلمز استونه گه ایتدگه گفلنه یازم قویب من دیدلر که چه شونه البته آتا جانم گه اوکم یتکیزم قوی عزیزم ده بیلتیم آسو گه دیدن
Sağımdın hakem aile deseniz, albatta karşı bulmasanız Gürtücan hakem adını sorularını maske okup yetkizip koyamam. Orta canım geldi boşalttılar. Tanbih verse kitardım yüzüm vurup Gokhuda cahıldan yerlerine vurup Bugün ise Bugün özge yurtlarında yürür Otamın kadarıya indi yedi yapmaz. Uyun kurgu bana utardı kurlar. Üyüge kirmasedim Gokhuda tümler Yoşik orta kolum Lugaygan kezler Otamın kadarıya indi yedi yapmaz. İstesem bazı da şoklıklarımı keçirip olma yürüme hamon uzunlu. Hayat açıp koygeç iki kozumlu otanın kadriye indi yedi yapman. Hoş yol bul, sergen bul diye de doğmayın. Sözlerse sözlere cüda bulayın. Sen otanın asrı hudoyun otanın kadriye İndi yeterman diye başlayacağım bugün satırlardan Hatta oğlanızdan Firuzakan kolegası şu yöntemde Bahçe panzerlerinizin olmadan kabul edilir olasınız Kolları boş bulsa kulduran Osman'da yöntem bizlerinden Merhaba Koyta Balut Ayurman İlmik Yoş Gübüleyleriniz bu kolayı bulsun Sonu Solomon Bölün albette son dönemde Eğer paylaşırsınız Şimdi ben kurban maestromla Mikrofonu sizce beraber Şu oğlanızdan durup sizi kursan kılışkı olunca Fazlalarınızga, şu yerdagi fazlalarınızga yaxshi tilaklar, ezgu tilaklar bo'lsa, yana bir bor u kunlar bo'lsa sizlar eshitamiz marhamat. Qayerda bo'lsang ham bizlar seni bilamiz. Sog' bo'l, duo qilaman, bu ishtirok kel. Sen bu ayıttı yapsın. Bu da canım sağ olun. Yedim bana tüm güzel. Bu da oradan seni soruyor. Tamam olsun. Rahmat da uzalaman bulayım. Albatta yine şuna çıroyla bayramın adamlarına devam ettirelim. Okey mi? Şahı zaman korktu yok yok. Şahı zaman yaşta girişten de albatta manzaları çok. Uzi zaten koyan bana kulacağım. Azizler, en yakın insanlar albatta bu güneşe büyüyen. Albatta, yuragida eng nimaiki ezgu niyatlaringiz bo'lsa, o'zingizni xonajonga ko'chirib yuborish bo'lsa, sizga yordam beramiz. Firuzjon, bitta bo'lsa ham 100 taga ta'tilga farzand hammamiz kelishga qabul bo'lsa, Firuzjon, nimaiki niyatda ketgan bo'lsa, Alloh alohida asrab, ko'p qatorda sog'-salomat murodlar yetkazsin. Otasi, onasi, turlidagi farzand kelib, yana ham ziyoda bo'lsin. Sizning kelajagi oldinda. Albatta. Alloh nasib etsa uni kelajak oldida bundan bizlarni o'zimiz juda katta o'sha niyatlariga yetadigan umiddamiz. Hammalariga xush kelibsizlar kambi xonadonga. Qur'onda har bir kuniga, har bir bosgan qadamiga, har bir berayotgan duolariga Alloh o'zi shohid. Albatta, farzandlar hamisha duosida duo orqali ko'karib yurdi. Bundan keyin ham kam bo'lmas ilohim. Hammalariga xush kelibsizlar, sizlarga ham rahmat. Bundan keyin ishlaring barobar bo'lsin. Rahmat bo'lib, guldiroq sizlarga albatta rahmat. Sog'ol salomat bo'ling. Endi shunday chiroyli bayram anadamlarni davom ettiraylik-ku. Yaxshi qo'shib qo'yaylik. Qo'ying kulgi bilan bayram deb bo'lsa. Marhamat yurak mehmonlarni barcha albatta sayyohlarga taklif etamiz. Yaqindagi navbatda chiroyli raqsga beramiz. Marhamat.
rahmat sizlarga yana bir bor tavallud tayyibdan tug'ilgan kunlaringizga bo'lgan quvonchli damlaringiz bu bo'lay bo'lsam sog'u salomat bo'ling. Mana shu barcha farzandlaringiz Feruz akam, Husan akam, Zaynab opa, Fatima opa, Mikroba opa bilan qolayotgan kuyovingiz Erkin akam nomlaridan har doim sog'u salomat bo'lib yuring. Yuzingizdan, ko'zingizdan tabassum arimasa mana shu farzandlar boshiga har doim bosh bo'lib yuring. Bahorli kayfiyat sizni tark etmasin. Albatta endi shunday chiroyli bayramona davrani davom ettiraylik. Bu fotograflarga iltimos qilaman. Chiroyli qilib rasmlarga olsinlar. Xalq esdalikka qoladi, qolaversa olisdagi yaqinlarga yuboramiz. Marhamat, yondagi navbat fotosessiya, albatta barchani fotosessiyaga taklif etaman. Qolaversa barcha yig'ilgan mehmonlarga Rossiya devlaridan anagalik salomlar, sog'inchli salomlar barchangizga yoqimli ishtaha tilayman. Rahmat barchaga.